Eng zo'r kun sitatasi deydimi, nima bo'ldi shu? Insaytlar bomba. Ta'riflash katta ojiz, просто супер. Ayollar qanday o'ziga уход qilish haqida o'rgandim. Bugun master klassga kelolmaganlarni uni mazza qilib aytaman. Eringlarni erkatoy sevgilisi bo'lishichi. Go'zallashish, sevilish. Piling qilmasak, keyingi boshinglarni yuguninglarcha bu hid boshinglardan ketmaydi. Rahmat deyotganini his qilasizlar-da. Lekin keyin tortilishini sezasizlar o'zinglar. Обновление qilib beradi-da. Kela olmay qolgan ko'pchilik opa-singillarimiz talablariga binoan yangi master-klass tashkil qildik. Biz siz bilan bir dasturxon atrofida go'zal suhbat qilamiz. O'zingizga va yaqiningizga Ramazon tuhfasini sovg'a qiling. Master-klassda ko'rishguncha. Master-klassda qatnashish uchun direktdan murojaat qiling.